O'zbekiston harbiy xizmatchilari mamlakatdan tashqarida harbiy harakatlarda qatnashmaydi. Mudofaa vazirligi. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi shu jumladan O'zbekiston harbiy xizmatchilari mamlakatdan tashqaridagi harbiy harakatlarda qatnashmaydi. O'zbekiston xorijiy davlatlar tomonidan harbiy xizmatchilarni yollash boshlangani haqidagi tarqalgan yolg'on ma'lumotlarning haqiqiy asosi yo'q. Bu haqda O'zbekiston Mudofaa vazirligi matbuot xizmati ma'lum qildi. Mudofaa doktrinasiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi mudofaa sohasidagi siyosati boshqa davlatlarning ichki ishlariga aralashmaslik yuzaga kelishi mumkin bo'lgan nizolarni tinch yo'l bilan hal etish tamoyillariga asoslanadi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksida 154-1 moddasida harbiy xizmatga qabul qilish, chaqirish, xorijiy davlatlarning xavfsizlik, politsiya, harbiy adliya yoki boshqa shunga o'xshash organlarda xizmat qilish nazarda tutilgan. Yuqoridagilarni inobatga olgan holda O'zbekiston Respublikasi, shu jumladan O'zbekistonning harbiy xizmatchilari ham mamlakatdan tashqaridagi harbiy harakatlarda qatnashmaydi. O'zbekistonda xorijiy davlatlar tomonidan harbiy xizmatga chaqiruv boshlangani haqidagi keng tarqalgan yolg'on ma'lumotlar haqiqiy asosga ega emas, deyiladi xabarda.